Sizlar uchun Adamarining Yunusobod filialini обзор qilib beraman. Klassik obrazni yoqtiruvchilar uchun bizada новинка larda keldi. Shunaqa безрукавка li, yubkali variantiga двойка lar. Kirishinglar bilan katta assortimentdagi босоножки lar, tuflilar, тапочка lar именно shu ряд imizda. Yozda maza qilib kiyishinglar uchun mo'ljallangan futbolkalar, двойка lardan ham bor. Bizada endi Yunusobod filialimizda shunaqa детский отдел ham ochildi. 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan farzandingizga katta assortimentda kiyimlar bor. Kirishinglar bilan hijobli ayollar uchun shunaqa chiroyli bo'lgan ro'mollarimiz bor. Однотонный deysizlarmi yoki chiroyli gulliklarni xohlaysizlarmi, toshli varianti har xilidan bor. Bu ряд da esa yozga mo'ljallangan mana bunaqa необычный shlyapani topsanglar bo'ladi. Qaranglar, asal turishini. Bu yoq tomonda однотонный плиссировка li juda ham chiroyli bo'lgan резиновый yubkalar. Bu tomonda bo'lsa egnimda kiyib olgan chiroyli ko'ylagimizdan bor. Narxlari 180 mingdan boshlanadi. Bu filialimizdan kilot shimlarni, узкий shimlarni, rang-barang turli xildagi jins shimlarimizni topsanglar bo'ladi. Katta yoshli opa singillar va hijoblilar uchun mos bo'lgan chiroyli bo'lgan штапель matosidan ko'ylaklarimiz va mana bunaqa двойка larimizdan ham bor. Однотонный двойка lar va mana bunaqa chiroyli bo'lgan полоска li рубашка larni ham topsanglar bo'ladi. Aynan siz qidirgan eng so'nggi modeldagi kiyimlar aynan Adamalining Yunusobod filialida. Manzilimiz Shahriston metro, Anur Plaza, birinchi etajda.